Aziz YouTube tomoshabinlari, bizni kuzatib turgan aziz podpischiklarimiz, kanalimizda yangi obuna bo'lmaganlar bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Bugungi videomiz, xo'p do'stlar, mendan so'rashdi. Qanday efirga chiqsa bo'ladi, qanday efir qilyapsiz deb. Xo'p, hozir sizlarga shuni qo'ldan kelgancha harakat qilaman video qilishga. Sizda обязательно 1000 ta podpischik bo'lishi kerak shart emas efirga chiqishingiz uchun. 100 ta podpischingiz bo'lsa ham, yo bo'lmasa 80 ta, 50 ta podpischingiz bo'lsa ham efirga chiqishingiz mumkin. Efir qilishingiz mumkin do'stlar. Xo'p, hozir mana Play Market'ga kiramiz. Mana shu приложениені ko'rib turganinglar, Get Her Promo Efir. Shuni ustanovit qilamiz. Ustanovit qilishi boshladi, zagruzka qilishi. Bu programma yaxshi tomoni ham bor, do'stlar. Agar misol uchun ayol kishi bo'lsangiz, efir qilolmay turgan bo'lsangiz, bu programma skachat qilib efir qilishingiz mumkin. Chunki bu programmada o'zingiz ko'rinmaysiz. Agar qachonki kameraga kirib o'zingizni ko'rsatmasangiz, ungacha sizni hech kim ko'rmaydi. Bemalol efirda efir yoqib, suhbat qilib, yo bo'lmasa bez avtorski muzika qo'yib o'tirsangiz bo'ladi. Endi ayollar so'rashdi mendan. Не только o'zim tanishlarim shu saytda YouTube'da efir qilib o'tirgan vaqtimda ham bir kishi so'radi. Qanday efir qilyapsiz? Men efir qilishni bilmayapman haligacha deb o'shalar uchun videosini nima qilishga qaror qildim. Qanday qilib efir qilish mumkin? Endi to'g'risi harakat qilamiz sizlar bilan birga mana sizga chat qildik. Открыть. Загрузка хлеб-то. Хоп. Хозер. Загрузка хлеб-то. Керада. Она керада. А, керуб труп следослар. Kirdik efirga. Efirga emas, prolojeniyaga. Mana bu pastki tomonda o'zingizni akkauntingiz kirishingiz kerak. Hozir belgilab qo'ygan joy. Mana hozir kiramiz. Mana для этого меню требуется вход. Kiramiz. Google orqali Google'le belgilaysiz. I mana da çıkadı sizde yani. Kaysı profilinizden kırmakçısınız. Mana Fazılbek Vlogs'tan kırmakçıman. Zagros'a kit yaptı dostlar. Mana dostlar. Ben e-mail'imge kırdım. Mana da Посмотреть мой канал вор. Канал из Курчиз Мункун. Достлар, эфир хиган ларам. Назад қалып тұрамыз. Хоп, енді қарайлар. Эфир қанай бошлаш керек. Кімдір білады, кімдір білмейді. Шу білмегелер үчін. Азы көрсет отаман. Mana shuni bosamiz, mana o'rtadagi yumaloqcha shuni bosamiz. Mana spisok rekord kamera chiqadi, translyatsiya chiqadi. Xo'p, bizaga translyatsiyani bosamiz, bizga translyatsiya kerak. Translyatsiyani bosamiz. Buni bunday qilib qo'yamiz. Yana bir marta translyatsiyani boshlaymiz. Mana bosib razreshit qilamiz. Больше не показывает начат.
Начатты boshlaganimizdan keyin mana bizda mana shu narsa chiqdi. Bu narsa chiqqandan keyin mana translyatsiyani shuni bosamiz. Sizlarga ko'rsatish uchun nima qilay? Mana shuni bosamiz, translyatsiyani. Translyatsiya. Mana shunday chiqadi sizlarda ham xuddi shunday narsa chiqadi. Birinchisiga nazvaniya, efir nomi. Как можно сделать эфир? Описание. Описание где? Ким берге название? Ким кандай хохласа ёзышы мүмкін? Мен просто сілерге көрсетіш үшін нема қылдым. Описание где? Мысалы үшін ким нема хохласа ёзышы мүмкін? Салам, достар. Выбирать категорию. Тоже ман гамени талейман. Чунки IRL тұрыпты. IRL талегенімді өткен сапар манды чықмады. Кірмады, то есть. Хоп, мана гамени бостым. Гамени босқандан кейін мана канал трансляция YouTube-ны босаман. Мана шында чыққандан кейін мана начало. Подтвердить қыламыз. Хоп, достар, мана көрдіңіздер, эфирге кірдік. Эфирге кіргенімізден кейін мана эфир башланды уже. Көріп тұрсыздар. Спорт алаңы жазыптылар, чүнки мен проба нима үшін жаздым. Хазір оша жауап береміз. Ассалому алейкум, спорт алаңы. Яхшымысыз? Rahmat, rahmat sizga ham juma ayyom muborak. Hozir efirga o'chiraman, xafa bo'lmaysizlar. Chunki proba uchun nima qildim? Yoqdim efirni. Kanessi bosamiz tugatish uchun. Do'stlar, qaranglar, mana tugatmoqchi bo'lganlar efirni, mana shuni bosamiz. Buni bosgandan keyin mana bu nastroyka chiqadi. Настройканы босаңыз. Настройканы боссек, ана имя изменит информацию без звук, пауза, конец. Бізге конец керек. Конецсы босып, подтвердить қыламыз. Болды, мана достар, эфир түгеді. Эфир осы шығып кетілді. Керек емес енді.